2023 yılın 11 aprel sanasında Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yoshlar siyosati sohasidagi ishlar natijadorligini oshirish hamda ular bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida berilgan topshiriqlar hech bir vazirlik, idora va tashkilotlarni chetlab o'tmadi. Unga ko'ra, uyushmagan va hayotda o'z o'rnini topa olmayotgan yoshlarning maxsus ro'yxati shakllantirilib, ular bevosita davlat tashkilotlari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga biriktirib berildi. Mavzuni Buxoro viloyat bojxona boshqarmasi misolida davom ettiradigan bo'lsak, ayni vaqtda G'ijduvon tumanidagi 16 nafar maxsus toifadagi yoshlar Buxoro viloyat bojxona boshqarmasiga biriktirilgan. Ushbu yoshlarning har biri bilan individual ishlash tizimi yo'lga qo'yilgan bo'lib, ularning ruhiy va jismoniy barqarorligini ta'minlash, hayotda o'z o'rniga ega bo'lishiga imkon qadar ko'makdosh bo'lish maqsadida amaliy ishlar olib borilmoqda. G'ijduvon tumani Qaraxon mahallamizda 812 nafar yoshlar mavjud bo'lib, shundan maxsus toifadagi yoshlarimiz 4 nafar tashkil etadi. Bu 4 nafar yoshlarimiz Buxoro viloyat bojxona boshqarmasiga biriktirilgan. Bojxona boshqarmasi tomonidan yoshlarimizning masalalari ijobiy hal etilgan. Bulardan qurilish materiallari so'raganlari, harbiy xizmatga chaqirilganlar to'lovlari, kasbga to'lash, ishga joylashtirish masalalari bo'yicha yordam ko'rsatilib, muammolari tizimli ravishda hal etilib kelyapti. Xususan, Navruzbek ham xuddi shunday yoshlardan biri bo'lib, u bojxona xodimlari bilan bo'lib o'tgan muloqot jarayonida yashash xonadonini ta'mirlash maqsadida qurilish materiallariga ehtiyoji borligini ma'lum qilgan edi. Qisqa fursat oralig'ida uning murojaatiga ijobiy yechim topildi va qurilish materiallari yetkazib berildi. Men bunaqa imkoniyatlardan xursandman, beriladigan imkoniyatlardan va kelajakdagi maqsadlarim mana shu qaray qishlog'imga foydam bir tegadigan inson bo'lib riyasi o'zgarishlar qilib o'zimni ko'rsatishga harakat qilaman o'zim. Shuningdek, olib borilayotgan amaliy tadbirlar natijasida bir oylik harbiy xizmatni o'tash maqsadida bo'lgan 4 nafar yigitning to'lov pullari to'liq qoplab berildi. Bundan tashqari, ko'plab yoshlarning kasb-hunar o'rganishlari uchun zaruriy shart-sharoitlar yaratildi. Biz yoshlarimizga nafaqat moddiy jihatdan, balki ularni ma'naviy yetuk bo'lishlari uchun mahalla faollari bilan, oila a'zolari bilan keng qamrovli ishlarni olib boryapmiz. Ular bilan alohida-alohida har oyda kamida bir marta har birkasi bilan suhbatlar olib boryapmiz. Ularni ijtimoiy hayotini yaxshilashga, ularda jamiyatda yaxshi o'rin topishiga katta ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Masalan, bu yoshlarni bu yot g'oyalarga qo'shilib ketmasligi, ularni o'sha noto'g'ri yo'lga kirib ketmasligi uchun ularga kerakli maslahatlarimizni berib bormoqdamiz. Bir so'z bilan aytganda, maxsus toifadagi yoshlar bilan ishlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar zamirida ularning hayotini ijobiy tomonga yaxshilash maqsadi mujassamdir.